osmondagi oy yetar bizga yerdagi chiroy oy shu nasi og'ushida ekan ey men sen bilan qirali chaman agar dunyoni suvalsa ham osmonini tashlasalar ham bilsin xizmatlari uchun ordeni sohibasi O'zbekiston xalq artisti siz sevgan va kutgan san'atkor sizning yulduzingiz Yulduz Usmonova. Rahmat. Assalomu alaykum. Xush ko'rdik. Xushvaqt bo'ling. Rahmat. Marhamat. Yulduz opa, oradan 1 yil o'tib, yana yangi albom taqdimotida siz bilan ko'rishganimizdan xursandmiz va xursandmizki har gal albom taqdimoti ilk qo'shiqlar birinchi bo'lib Zo'r TV kanali muxlislariga taqdim etiladi. Bu yil ham mana shu yangi qo'shiqlardan bizni benasib qilmasdan birinchilardan bo'lib bizga taqdim etayotganingiz uchun rahmat. Rahmat. Endi
Şu Zur TV'de işləgəniniz üçün sizi görsətdiyinizə gəldim də mənə. Bayağını sorasız Firuzə. Rahmat Yıldız apa, etibar üçün, hörmət üçün və shuncha tomoshabin bugun sizni jonli ko'rish uchun, o'zingiz bilan suhbatlashish uchun nafaqat shu Feruza Bonuni savollariga Yulduz opa bilan biz ham gaplashaylik deb siz bilan didor ko'rish uchun tashrif buyurgan tomoshabinlarimiz. Jonli gaplashamiz. Albatta jonli. Endi xalqlar do'stligi ham yaxshi. Haligi jonli ijrolar, muloqot bor, lekin bu qadar yaqin emas-da. Ya, uyan yakın de kegin halklar dostluğu sarayda mikrofon versiz hem yapırmaydı. Çünkü şov bol etken boladı, konsert bol etken boladı. Artıkça bitti adam gül vergeni çıksam, insaz katı oturadı mühulüsler. Bunda kaç dedi bana, gör oturup ben dedi. Başına kadar etti ama iki hayalı konsertte, iki hayalı koşalardı matnede. Kıpırak değil mi konsertte? Ama seni madirken de, kani deyip geledi. Egzaminde oturken de oturamam bana, o şartta konsertte nakil etken de. Endi 30 yildan nari berasi chorak asrdan ko'p bo'lyapti. Sahnada ekanligingizga hayajonchi. Baribir so'ragim keladi, yildan yilga bu hayajon yo'q bo'lib ketadimi desam, men sizni ko'ramanki, hali o'ziga yarasha yaxshi, yaxshi deb hali o'zingiz sozlaysiz-da, siz zalga sozlaysiz, sahnaga sozlaysiz o'zingizni. To'g'ri, lekin mana hayajonlanganim qo'lim qaltiraydi, hali qo'lim qaltiraydi. Baribir hayajon bo'ladi de, men ham odamman-ku, necha yil bo'lsa ham ishimni qilyapman, men yana aytayapman, eski 30 yilga qo'shiq bilan chiqqanda, endi haligi ohay bo'lib ketardi hammasi bo'lib. Ammo har yili yangi qo'shiq beryapman, qandoq qabul qiladi, qandaqa ko'yiniga yo'l topamanmi degan hayajon bo'ladi-yu, ular endi men tirik odamman-ku, endi san'atkorman-ku. Yo, bu savolni berishim bejiz emas-da, endi sahnani haligi ilmini, bilimini juda ostin-ustun eniga bo'yiniga o'lchab olgan, yaxshi biladigan Usmonova deyishadi. Bu bor gap ham shu. Shuning uchun ham aytaman-da, haligi sahnani o'zingizga bo'ysunib olgansiz-da. Kim sahnaga bo'ysunadi, lekin kimdir sahnani bo'ysunduradi. To'g'ri, lekin hech qachon men shundayman deb odam nihoyatda o'ziga amin dedi-yu, bu darajada ham amin bo'lmaslik kerak. Bu haligi siz olib chiqyapsiz yangi narsani, xalq qabul qilish qilmasligini o'zi biladi bir. Keyin qolganini ham bo'lsa Alloh biladi-da endi. Haligi ol qulim deyorsa yaxshi bo'lib ketadi. Har doim barbar tepano. Haligi o'zimni tutib olaman, boshqa qilaman, o'pkam bosilgandan keyin ham hali qo'lim qaltirab turgan bo'ladi. Buni qilib turaman ko'pincha deyman. Bu hayajon bosadi. Unda u menga bog'liq emas, u ichdan keladigan narsa endi. Hozir xalq qanday qabul qiladi deb o'ylayman deyapsiz-da. Xalq qabul qilmagan qo'shiqlarini ham sezasizmi? Shunaqa qo'shiqlaringiz bormi o'zi? Yo'q, xalq qabul qiladi. Endi obshi muammoliga hit deganda o'tasi hit qo'shiqlar bor, lekin mana qo'shiq hit bo'lmadi deganimizda ham uni o'ziga yarash muxlislar bor, yildan yilga so'rab kelishadi. Buni sababi menimcha ko'pchilik ijodga pul tikmaydi-da. Ijodga pul tikdi degani mana 10 ta qo'shiq qildim, shu 10 ta qo'shiq bilan konsertga chiqaman dedi-da. Bizda 25 ta, 28 tacha qo'shiq yoziladi. Hammasini terib turib, sal yopishmagan, sal Usmonovaga o'xshamagan qo'shiq bo'lsa, sal begonaroq bo'lib qolgan bo'lsa, aranjirovka qilingan bo'lsa ham, sedeniya qilib rosa pul tikilgan, boshqa qilgan chekkaga suriladi shu qo'shiqlar. Shu qo'shiqlar chekkaga suriladi, undan keyin o'sha bizim muxlislar kelib, qaysi bahorda konsert beramiz masalan. Bahorda yangi hayot boshlanadi. Buni hammamiz bilamiz. Yashagimiz keladi. Kasal odamlar ham bunda oynaga qarab qorlar eriyotganini ko'radi, gullar ochilganini ko'radi. Yoshlar chirpir chiqib, pir-pir hammasi yaltirab ko'chaga chiqadi, chiroyli kiyinib. Odam yashagisi keladi bahorda. Nima his-tuyg'u bo'layotganini men ham bilaman. Haligi u Marlonga borib kelganga churam Aqabaqa viloyatiga chiqsak, yo'llarda to'xtab ana qilamiz. O'sha hayajon mutlaqo hammada bor. Hatto hayvon mushuklarda ham bor. Hamma narsa yayraydi-da. O'shani o'sha his-tuyg'u bilan tayyorgarlik qilamiz-da biz. O'sha yuraydi chertmay iloji yo'q, chertadi Xudo xolasa. Lekin Xudo xolasa deymiz, chunki vallohu alam, Alloh o'zi biladi endi. Niyat dedi-yu, qilingan amal emas, qilingan niyat. Niyat sizlarni dillaringizga yoqadigan qo'shiq, ozgina o'sha mushkullaringa oson bo'lsa, ozgina dardingizlarga, men hamma xonadonga kirib chiqmagan bilan qo'shig'im hamma xonadonga kirib chiqadi-da. Sizlarga ozgina malham bo'ladi. Mayli-da.
Salomat bo'ling. Bugun mana nasib etsa siz bilan birgalikda mana shu o'tirgan tomoshabinlarimiz va ekran ortida bizni tomosha qilayotganlarga yangi 5 ta qo'shiq taqdim etishimiz kerak. Nasib bo'lsa ular birinchi tinglovchilari bo'ladi. Ana shu qo'shiqlarni birinchi tinglovchilari va birinchi tomoshabinlari. Chunki nasib etsa 2020-yildagi albomning ilk qo'shiqlari bugun mana shu yerda taqdim etiladi. Shuning uchun albom haqida, yangi albom haqida o'zingizdan ikki og'izmi eshitganimiz ma'qul menimcha. Mayli. Albom deyarli 80% bo'lib qoldi. Lekin hali protsess degan narsa bor. Ashlarni aytib bo'lganingizdan keyin yana nimadir kirib cholish kerak, yana svidenie bo'ladi, yana ag'in tarash kerak, mag'in tarash kerak degan pardoz andozda, lekin chochlarni strijka qilib chiroyli qilib qo'yganmiz qo'shiqlarni. Endi ukladkada o'tiribdi studiyada qo'shiqlar. Endi mana bu hozir 5 ta qo'shiqni sizlarga taqdim qilamiz. Xudo xolasa 5 tani, nima bittasi uchirma olib ketib qoldi, nimagadir hammaga paq tarqab ketib qoldi. Shu reklamaga qo'yilgan qo'shiq. Shabadab dedi, talatti toy tatati toy shabadab dedi. U qo'shiq chiqib ketib qoldi, lekin u ham bab hali yangi. Mani o'zim ham sizlar aytasizlar-u, 2 yildan keyin bitta qo'shiqni so'rasangiz, har kuni aytursangiz miqdaga tegar ekan. Har kuni aytsangiz-da, siz sog'inib-sog'inib aytgan keladi-da qo'shiqlarni ham. O'shaning uchun menga ko'pincha aytishadiki, siz o'zingizdan gapirmang-da, endi mana xalq so'ragandan keyin aytish kerak. Har kuni одно и то же aytish ham qiyin. O'shaning uchun ham yangi qo'shiq yaratsam kerak, keyin sog'inib-sog'inib eskilarga qaytaman. Yangi baribir yangi-da. Bilasizlarki, yangi narsa olsangiz yarashsa yarashmasa ilib olasiz. Shunga o'xshagan-da. Mana. Bu yil ijodkorlaringizni jamoasida ozgina o'zgarish bormi? Shoirlar, bastakorlar yoki deylik siz bilan o'sha musiqiy sayqallarga e'tibor beradiganlar orasida yo avvalgilardan yana qayta kimdir chorladingizmi? Asos avvalgilar, yana yangilari ham bor, kimlar bor? Baxtiyor. Baxtiyor musiqa rahbarimiz. Shoirlar asosan shular, tayyor she'rlarga yozilgan qo'shiqlar bor. Lekin qo'shiq qiziq narsa, men sizlarga bir narsa aytaman-da, sizlar ko'pchiligingiz o'ylaysizlarki, qo'shiqni she'rga qarab. Avval musiqa yaraladi. Yaxshi qo'shiq, keyin she'r yoziladi. Lekin musiqaga hamma shoir yozmaydi, deb problema shunda. Nima dedim? Qiyin. Sanog'ini berasiz, boshqa qilasiz. Ular ham o'jar bo'ladi, shoirlar ham yozmay turib oladi, ilhom kelmayapti deb. Endi yenglarni shimarlab o'zim yozib qolaman endi. Asha qirolicha qo'shig'ini ham o'zim yozganman, tarolanini ham o'zim yozdim. Degandek mana shunaqa. Hali shoirlardan ham so'raymiz, nimasi qiyin Yulduz Usmonova bilan ishlashini. Yulduz opa keling. Nimaga men bilan gaplashtiraying, faqat qiyinchilik tarafini so'raysizlar. Oson emasda siz bilan ishlash. Odamlar mazza qilmaydi o'ylaysizlar? Yo'q, mazza qiladi. Osonlikda. Mani ko'rganda hamma avcharkani ko'rgandek ko'radi-da, to'g'ri qildim. Yulduz Ibragimovna, osonlikda zavq yo'q, osonlikda maza yo'q, rohat yo'q. Ya uni o'zlari ham yaxshi biladi, lekin o'shaning uchun sizga kelishadi-da. Mana hali zolim emas, mana hali zulm o'tkazadigan. Zolim emassiz, u qattiq qo'lsiz-da. Haqiqat, endichi men o'zimga nisbatan agar qattiq qo'l bo'lmasam, kim nima bersa yormaysan-u. Hali keliningiz ham ovqat qilib kelsa, bunda rangiga qaraysiz, mazasidan oldin. To'g'risi ham-da endi. Hali bo'ladi-da, talab qilaman-da, menda talab qilish haqqim yo'q, men pul to'layapman-u. Bozorda ham talashib olasiz-ku. To'laganingizdan keyin talab qilasiz. Yulduz opa, hozir hamma shoshib ketyapti. Keling, birinchi qo'shig'ini taqdim etaylik prezentatsiyadan, yangi albomdan. Ana undan keyin yana suhbatimizga o'tamiz, chunki hozir tomoshabinlarimiz ham meni unchalik yoqtirmay qarashyapti. Yana o'zi savol beryapti. Bu bizga ham savollarimiz bor edi, deb hozir pichirlab o'tirishibdi-da bular. Men bilaman, bularning ham savollari bor. Yo'q, men javob beraveraman. Bo'lmasam hozir milliy qo'shiq qilganman. Har programmamda bo'ladi. Men o'zim yaxshi ko'raman, sevaman milliy yo'nalishda va shu borada bir narsa aytmoqchiman. Shu qo'shiqni yozganda so'ziga rosa qiynaldim, lekin titib yurib topdim, internetdan topdim so'zni. Umid Xolboyev degan yozilgan, lekin boshqa she'rlar ham bor. Endi buni avtorni kim bo'lganini aniq bila olmayman. Ko'pchilik o'zini otini yozib, to'g'ri yaxshi ko'rgan she'rini ham yozib ketishi mumkin-da. Shuning uchun bu borada so'zini topdim, avtori yo'l elaka topib olamiz, xudo xolasa. Men yozuvdim deb chiqib keladi o'zi. Ko'payib ketmasmikan shu men yozuvdim deydiganlar ham keyin. Yo, u yozgan odam juda yaxshi biladi. Yig'laydi, yig'laydi, yig'laydi. Ishon, faqat qadr yig'laydi. Inson o'zi uchun yig'lamaydi, o'zini niyatini biladi, boshqa qiladi. Lekin san qilgan sari seni oyoq osti qilsa, san yaxshilik istagan sari seni xor qilsa, san joningni bergan sari seni xor qilsa, ki bugun sensizlik o'zini yashasin deydi.
Bugün osmon yig'lasin, lekin yig'lasa faqat Qadir yig'laydi degan qo'shig'ini ijro etamiz. Marhamat. Tabriklaymiz, juda ham chiroyli qo'shiq.
Rahmat. Endi biz estrada xonandasi bo'lganimiz uchun bizdan ko'proq jagivaga bugi-bugi eshitishadi-yu, lekin bu qo'shiqlar har kim reportarda bo'lish kerak. Ba'zi o'zligimizni unutmagan holda ijod qilsak, ona estradamiz yo'qolmaydi-da. Ona estrada yo'qotib qo'yish mumkin o'zini agar milliylik qochsa. Milliylikni qochirmaslik foyda bizda endi. Tushunarli. Yulzapa, keling tomoshabinlarimizga yuzlanamiz, ularni savollardan ham eshitib ko'raylik. Betoqatlik bilan kutishyapti ular. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men Samarqand viloyat Tasqirg'on tumanidan sizni eshitib keldim. Men sizni ashaddiy muxlisangizman. Rahmat. Bilasizmi Yulduzxon, biz ikkalamiz tengdoshmiz. Nastarin qo'shig'ingiz bilan chiqqaningizda ikkalamiz ham navqiron yosh, chiroyli qizlar edik. Lekin hozir ham xuddi shu husn, shu malohat hammasi joyida sizda. Buni sababi ne? Rahmat oldindan. Dugonajon, men aytadigan bo'lsam, avvalo harakat. Mana sahnada turish ozgina javobgarligi bor-da. O'zingizga qaramasiz, muxlis hech qachon san'atkoriga, yaxshi ko'rgan san'atkoriga rahim bilan qaramaslik kerak-da. Sevgi bilan qarash kerak. Biz erta kunda to'kilib qolishga haqqimiz yo'q va bu arada bir narsani aytishim kerak. Birinchidan sport bor, boshqa bor, lekin kosmetologiya ham yo'q emas, bor aniq. Hamma narsa bor. Rahmat. Shu suhbatlarda siz bilan gaplashilganda shu umuman yopiq mavzu qoldirmaganingiz uchun ham internetda juda ham ko'p har xil gap-so'zlarga sabab bo'ladi ana shu gaplaringiz ham. Ishonchim komil, ertaga mana shu gapingiz ham ana o'zi tan oldi, aytdi, kosmetologiya bor ekan, ming narsalar deydi. Endi tasavvur qilinglarda. Tug'ilganda bitta ko'zim onondaqa, bitta ko'zim onondaqa bo'lib, ertaga voy, men onamdan shunaqa tug'ildim deb 40 marta operatsiya qilib chiqqan yolg'on. Odam ham ko'ramas u buyoqdagilar ham endi. To'g'risini aytish kerak-da. Men shunaqa deb bilaman. Masalan, men uyalaman. Nima qilaman sizlarga gapga joy qoldirib? Nima sizlar so'radinglar, men aytayapman. Men uni yashirgan joyim yo'q. Lekin men bir narsa aytaman, go'zallik boshqa, husn boshqa. Uni mutlaqo ko'p ilm odamlari biladi. Nur boshqa. U nur husnga hech aloqasi yo'q narsa. Rahmat. Marhamat. Oho. Assalomu alaykum. Voy, alaykum assalom. Yulduz opa. Oh. Sizning nevaralaringiz san'at yo'lini tanlaganda qarshilik bildirmasmidingiz? Endi bolalarimni onasi omon bo'lsin. Men o'ylayman, o'zi qaror qiladi, lekin mendan maslahat so'rashsa, men aytgan bo'lardim. Ilm yo'lini olsin. Men o'g'il bolalarga qarshilik qilaman. O'g'il bolalar endi keragi yo'q. Chillab, sillab ashlatganini hojati yo'q. Bir hobbi bo'lsa boshqa gap, kasbi boshqa bo'lishini xohlayman. Chunki men yana bir bor aytaman, san'at yo'li oson emas osonga o'xshagani bilan. Kimlar kelib, kimlar ketmayapti-da, san'at yo'lida juda og'ir. Hamma topganini otaveradi senga qarab-da. G'urra-g'urra bo'lib yuraverasan-da. Shuning uchun men o'g'il bolalarimga mutlaqo qarshiman. Qizlarni menimcha qizimni o'zi ham qarshi bo'lsa kerak. Kim biladi, endi bu yaqin taqdir ko'rsatib bila olmadim. Rahmat. Hozir g'urralar haqida gapirdingiz. Bugungi kunda internet paydo bo'lib, san'atkor bilan xalq tomoshabin o'rtasi juda ham yaqin bo'ldi. Buni yaxshi tomonlari ko'p, lekin o'ziga yarishi minus tomoni ham bor. Biz yo hali internet bilan, biz deganda tomoshabinlarimiz bilan o'zimni nazar tutayapman, yo internetni qulay tomonini ko'ra bilmayapmiz, faqat tosh otish bilan ovora bo'layapmiz yoki kimgadir shu g'urra qo'yish bilan foydamizga ishlata olmayapmizda. Achchiq o'rinli o'rinsiz gaplar ko'payib ketdi internetda juda ham. Sizga bo'layotgan har xil negativ kommentlar yoki deylik gap-so'zlar, bularga qanaqa sizning munosabatingiz? Hozir aytsam ishonmaysizlar. Men umuman beparvoman, cho'rniga tiqinglar deyishdim, hech kim cho'rniga tiqma dedim. Insof berishsa bir kun keladi. Yomonda Alloh o'g'namasa nima qilasan uni endi? To'g'risi ham-da. Bu bugun internet paydo bo'ldi, odamlar shunaqa bo'lib qoldi emas, odamlar azalabot shunaqa bo'lib kelgan. O'zini qo'li yetmasa, mutlaqo shuni bemaza dedi. Pulim yetmayapti, ola olmadim bolam demaydi. O'lsin, o'ldiradi bizni atrablarga qilib dedi. Yo'q, to'g'rimi? Shunaqa o'xshagan narsa-da endi. Ya bo'lmasam o'zini aqliga kelmagan narsani siz bir narsani topib bilib aytib qolsangiz,
ana qiladi. Lekin hamma ham bunda qamas. Asosan masalan men kecha amin bo'ldim bu narsaga. Agar yaxshilar ko'p bo'lsa yomonlarga o'rin qolmas ekan. Men unga amin bo'ldim. Men qo'ltig'imdan tarvuz tushib, o'sha yerdan yop tashay, o'sha boshqa ishlamayman deydim. Ilmli odamlarni ham berdi, Xudo yetkizib odamlarimiz ham talab tashadi, unaqalarga e'tibor qilmaymiz. Qana qilib bekitasiz? Endi xalq shuni xolayotgan bo'lsa, buni hamma o'tirib fikr qilish kerak tosh otishdan oldin. Xalq bilan muloqot qilishdan oldin kim bo'lishdan qat'i nazar xalq nima xolayapti? Mutlaqo buni bilish kerak. Nima uchun xalq shunday narsaga chanqoq? Demak, shu narsani to'g'ri tushuntirishdi, payiga tushib yordamchi bo'lish kerak. G'urra qilib tosh otmasdan. Men agar shunaqa fikrga boraman-da, buni haligi o'tirib olib, o'zing ham qilmaysan, birovga ham qildirmaysan. Mayda internetni qarshisida bola chaqasi bilan o'tirgan odamlar bor. Ishonasizlarmi? 10 ta, 15 ta bo'lib oilaviy o'tirganlar bor. Turmush o'rtog'i o'tiradi, o'g'illari, qizlari o'tiradi. Noo'rin gaplar yozish noto'g'ri. Endi chunki o'sha o'zi ko'rsatuvda o'zida ham bilinib turadi. Mana qaraylar, men mana bu misol bergan deb go'sh qovurib yeyman deyotganim yo'q, deyman. Chaynab kameraga. Biz umuman boshqa suhbat bo'lyapti ko'pchiligingizlar bilsalaring. Shu suhbat sizlarga kerak ekan, biz davom ettiraveramiz Xudo xolasa. Bugungi kunga shukrona aytish kerak baribirda. Endi anu yaxshi, manu yomon, otaveradi-da. Biz ishimizda davom ettiraveramiz, savolga davom. Marhamat. Assalomu alaykum Yulduz opa, xush kelibsiz. Bugungi muxlislar bilan uchrashganingiz uchun sizga rahmat. Mening savolim, kelasi yil konsertingizda 2020 yilda Jahongir Otajonov bilan duet etish rejangizda bormi? Bilmadim, hech o'ylamabman Jahongir Otajonov bilan ovozimiz o'tirmasa kerak deb o'ylayman, chunki his qilganimizda o'tiradi deysizmiz. Qarindoshimiz siz deymanda, onaginam. Endi hozir vaziyatga qaraymiz. Anaqaga qaraymiz. Men misol deylik, Xorazm san'atkorlarining yigitlarini juda ham yaxshi ko'raman. Zo'r san'atlari bor va chiroyli tavsiya qilyapti. Chiroyli olib kelishyapti-da. Buni butun O'zbekiston xalqi, butun chet el xalqi eshitadi. Va hamma yo'q o'zini yo'liga tushib olgandan juda xursandman. Uni vaqt ko'rsatadi, buni o'ylamagan ekanmi, o'ylab ko'ramiz. Rahmat. Rahmat. Assalomu alaykum Yulduz opa. Va alaykum assalom. Mening ismim Sevara. Men sizni juda ham yaxshi ko'raman. Rahmat sizga kattakon. Savolim menga, faqat menga emas, bizga yoshligi maslahatingiz bo'lsa, iltimos. Yoshlarga maslahatim shu. Sizlarning kelajagingizlar hali oldinda, lekin internet degan narsa bor-ku, Sevaraxon. Buni yaxshilab eshitib oling. Internetni kerakli joyga ishlatib, keraksiz joyga boshlaringni og'ritmasalaring, ko'ngil bor-ku. Miyaga bo'ysunmaydi. Bu boshqa, bu boshqa. Mana bu og'rib qolsa, ko'ngil sovib ketib qoladi. Odamlardan sovishni boshlaysiz. Shuning uchun internetga kirganda imkon qadar bir narsa yoqmasa, yozmayam kerakli joyga kir, chiq. Chunki haligi inson o'zini fikrida bab qat'iy qolish kerak. Hamma barobar emas. O'sha to'rtta odammi deb hech qachon odamlardan sovmaslik kerak. Hayot og'ir. Xiyonat qilsa hamma o'sha odam xiyonatkor deb o'ylamaslik kerak. Chunki kelajakda mana bitta siram shu o'zi, shu yoshgacha mana shu g'ayrat bilan kelayotganim siri ham shunda. Nima bersa shukr deb qabul qildim. Shuni agar hamma boshga keladigan, kim biladi, yo'lingizda uchraydigan qiyinchilik bormi, muammo, sinovlar bormi, apagarchilik bo'ladi, lekin agressiyasiz hal qilib davom etsiz, ishoning. Xudo xolasa manzilga yetasizlar. U mutlaqo sir shunda o'zi. Umringiz uzun bo'lsin. Rahmat. Hozir bugungi turgan darajangizdan turib, bugungi turgan yoshingizdan turib ortga qarab, yosh qizimiz savol berganlar uchun yodimga keldi shu savol. Ortga qarab Yulduzni yoshligiga qarab turib, nima deysiz o'zingizga o'zingiz? Shu bosib o'tilgan yo'ldagi yutuqlar, kamchiliklar, xatolar, qusurlar hammasi bor-da, bu siz mumkin emas-ku, unisi ham bor, bunisi ham bor, o'ziga yarasha yetarli. Bu siz shu holga kelmasdingiz avvalosi menimcha, chunki ular ham pishirganda siz. O'sha xatolarga yoki yutuqlarga qarab turib, o'zingizga o'zingiz nima deysiz? Haligi birontasini bolasi shox olovga o'xshagan bolasi bormi? Haligi gapga quloq solmaydigan. Ana o'shalar tushunsa kerak. Shunaqangi o'zimi haqqimni talab qiladigan yaramas olov bo'lgan ekanman-da endi o'sha paytda. Kim biladi endi, shu xarakter bo'lsa kerak-da. Unaqa bo'lishi mumkin emas-u, lekin mabodo deylik, ko'zingizni bir yumib turib shunaqa narsaga imkoniyat bo'lsa, o'sha olovli yo'llardan yana o'tgan bo'larmidingiz? Ishonasizlarmi? Yana o'tgan bo'lardim.
asla pishmanmasman. Xato qilmadimmas, ko'p xato qildim, bo'ynimga olaman. Kim oldi bo'lsa ham, chunki men birovdan qo'rqib uyaladigan joyim yo'q. Kim xato qilmabdi? Qul borki xato qiladi, lekin Alloh aytayapti, xato qilib tavbasiga tayangan qulimni sevaman deyapti. Misoldalik o'sha xalqimiz ham meni yaxshi ko'rib, erkalab yaxshi ko'rgan bo'lsa, kami ko'stimni ham aytardilar, eslanglar. Avval bir tutavalardim, keyin o'tirib Abichani prav edirdim de. Значит, mana shu yerda naqilish kerak edi. O'zimga xulosa chiqaraverardim. Tushunyapsizmi, haligi gina gidra saqlab anaqimasdan. Chunki gina gidra saqlashga vaqtim yo'q edi. Ishlash kerak edi. Ishlamasang och qolasan. Men ishchilar oilasidan kelgan uchun mehmonni yeb turing, Yulduzxon deydigan odam yo'q edi. Bitta qizim oyoqqa qo'yishim kerak edi. O'zim baxtimni topishim kerak edi. Ha, shu baxtingiz haqida. Gap kelganda, gapirib qolay, keyin menga ham imkoniyat bo'ladimi, yo'qmi? Men endi necha yildan beri sizni bilaman va siz bilan ko'p fikrlashganmiz, ijod borasida, ish borasida. Hech kimning gapiga quloq solmasdingiz-da. Shu baxtingizni topganingizdan keyin faqat shularning gapiga quloq soladigan bo'ldingiz-da. Fikrimizni fikr demasdingiz-da. Hozir siz mamnaqa deb tursangiz, yo'q, mamnaqa emas, mamnaqa bo'lsa yaxshi desa, ana to'ppa to'g'ri aytdingiz, ana deysiz-da. Ishoning, men necha marta guvohi bo'ldim. Yo'q, to'g'ri. Baxtga bo'ysunishmi bu nima bu dedim. Endi mashallah deb gapiray, men ham qo'rqaman, ko'z tegmasin deb, de. Yo'q, ko'z tegmasin. Zo'rga topganman bu baxtni ham. Hajlarga borib, tilab-tilab kelgan turmush o'rtog'im yuvoshga o'xshab turadilar o'zlari. Ko'rsiz bilan momentoy deysiz. Indamay chaqallar lekin. Rosa indamaylar oldingizda. Indamay chaqallar joyida qo'yib hammasini to'plab turib, kechqurunga borib, endi oyog'ingizni uzataman desangiz, bunda o'tkazib hammasini kapiyatingizni bir tiyin qiling, endi o'tkazadi. Lekin men yana bir tarafini aytishim kerak. Turkiyaga ketganda nihoyatda ham haqiqatda gapirib men yetkaza olmayman. Og'ir kunlar ko'rganman nihoyatda ham. Ikkala o'rtalarda qolib, shunda turmush o'rtog'im ashla aytmayman deganimda, men o'zbek xalqiga nima deb javob beraman dedi. Men shu bolaga ergatdagi shunaqa tashavorib demaydimi dedi. Men o'lib qolsam ham ishlab topganmi shu ashlaga tikamiz aytasan. Qulog'imdan tortib yurib chiqargan ash san'atga. Keyin men aytganman. Endi bundan keyin muvaffaqiyat ham seniki. Nima bo'lsa seniki. Chunki men haqiqatda bir san'atdan ko'nglim sovib, yana keyin qaytgan odamman. Shuning uchun gapiga quloq solib yomon bo'lmadim. Ismida yurib yomon bo'lmadim. To'g'ri gapni aytadi. Haliga uncha-muncha odam aytsam aytdimi, jirak mana menda ham bor aytayapman, jirlab yoraman buni. Shunaqa yotig'i bilan tushuntiradi, shunaqangi yotig'i bilan tushuntirib, bo'yninga qo'yib, endi menga o'xshagan odamga balki shunaqa odam ham kerakdirlarmi-da endi. Shuning uchun men uning uchun bebaho aqlli odam san'atda ham nima dedi? Hamma narsani qilib kelaman, to'g'ri partnyor deymiz-ku, partnyor deb biz. Masalan, menga qo'shiq keladi, bu fikr tashlaydi o'rtada. Sen bana ettin bunu da akıldın dediğin adamım gerek ki ben geyim. Kritik akıllı dediğin adam. Aşı adam buladı. Rahmat. Merhamet. Selamun aleyküm. Aleyküm aleyküm. İsmim Bahtiyor, Sırdarya Velayeti'de. Beni en sevimli sanatkarım bu Yıldız Osmanova. Lekin Yıldız Osmanova da kim? Yıldız Osmanova, umuman bolaligidagi kumiri, yaxshi ko'rgan sanatkori, yoki en sevimli qo'shig'i. Nimalarini yaxshi ko'rasiz Yulduz Usmonovani? San'atkor ko'p bugungi kunda. Masalan, siz yoshsiz, hali yoshingizga mos estrada xonandalari ham bor. Ay Yulduz Usmonovani nimalarini yaxshi ko'rasiz? Umumiy hammasi yoqadi. Yulduz Usmonovada nima bor bo'lsa, hammasini yaxshi ko'raman. Agar boshqacha javob berganlarida, demak, u miqdorli bo'lardi. Rahmat, boringizga shukr. Endi men sizga aytaymi nimasi yoqadi? Mag'zi to'la bo'ladi. Ikki vangi bo'lganda boshqa narsa eshitgan bo'lardi. Ko'rinib turibdi, oddiy xalqning bolasi, ota-ona ishlayotganda ham ko'radi, yetgan nonni ham o'ylab yeydigan oilaning bolasi bo'lgani uchun Yulduzmonovani eshitadi. Men har doim aytaman. 20, 23, 20 borana 25 yoshgacha rosa sho'xlik qiladi. Rep, meplarni eshitib, oyoq yurishadi-yu. 25 dan keyin to'q cho'qiydi-yu. Xuros cho'qib qo'ygandan keyin yana Yulduzmonova kerak bo'ladi. Qo'ygan qo'shiqdan. Hayot qo'shig'i boshingga ish tushganda kerak bo'ladi. A dunyo kimga kerak agar boshingga? Birovda xayoliga kelmaydi dunyo. Dunyo hayot maniki deydi. Taqdirim ko'ryapman deydi. Lekin boshiga mushkul tushgandan keyin dunyo deydi. Men juda Zeynab Xonlarovani sevardim. Ha? Shunaqa yoshligimda eshitib. Lekin qo'shiqlarni
aytmaganman, ayta olmaganman bo'lsam kerak. O'sha paytda nimagadir shu aytish xayolimga kelmagan ekanda, biz o'zimizni qarangda, o'sha bola ekanman. Bilardim, Gulenj degan ansambllar bir narsalar bo'lardi. Biz unaqa o'zbek estradasida Botir Zokirov bo'lardi, Muhammad Shamayeva bo'lardi. Novdalar deb orkestr bilan aytilardi. Biz o'zbek estradasi deyarli unaqangi yo'q edi. Men chiqib bizni o'zbek estradasi bo'lsa, bizni ham qo'shiqlarimizni eshitsa butun dunyo. Qarangda uyda pollarni artardim. Endi akukalar uyda pollarni artish puriyatib, bizni ham shu o'zbeklarni butun dunyo eshitsa, olib chiqsam dirdim. Niyat ketar ekanda. Shu bolalikda, shu Marg'ilonda ota-onamni pollarini yuvib, dadam duradgorida orqasidan parahalarni yig'ishtirib, ashlalarimni aytib niyat qilardim. Niyat xolis bo'lish kerak shekillida. Va o'shanga yetdim. O'zimni qo'shiqlarimni yozib chiqishga, aytishga nasib etdi. Mana shunaqa. Tushunarli. Marhamat. Assalomu alaykum, Feruz opa. Yulduz opa. Alaykum assalom. Yulduz opa, biz sizni oilaviy muxlisimiz bizga. Rahmat. Yulduz Usmonova, o'zlarini o'zlari imtihon qila oladilarmi? Yashang. Hada. Haldan beri shuni gapirib kelyapmiz-ku. Mutlaqo men agar o'zim talab qilmasam, imtihon qila olmasam, o'zimga o'zim savol berib javob bera olmasam, men boshqa odamga bunaqangi murojaat qilib talab qila olmayman. Siz tasavvur qiling, qo'limda nechta erkak, mana sizlar ko'rib turganlari buncha, hammasini orqasida ikkitadan uchtadan yordamchisi bor, shopirlar bor. Hammasi erkak. Bilasizlar, erkak kishi ayol kishiga bo'ysunishi o'zi oson emas. Bulardan talab qilish uchun o'zingiz qancha bilishingiz kerak. O'zimga o'zim imtihon qilmasam, talab qilmasam o'zimdan bular menga bo'ysunmaydi. Bular ham hammasi xuddi mendek konservatoriyani bitirgan, san'at yo'lida ancha-muncha tajribasi bor muzikantlar bular. Shuning uchun albatta men o'zimni imtihon qilib turaman hali ham va bundan keyin ham shunaqa bo'lsa kerak. Rahmat. Yulduz xonim, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mani oilam va men o'z sizni ashaddiy muxlisizman. Siz ashula etishni boshlaganingizdan beri men sizni ijodingizni kuzatib kelaman. Ko'p taqdirimiz bir-birimizga juda ham o'xshaydi. Hayotda hamma narsani Xudo sizga berdi, bergan. Bundan keyin ham Xudo xolasi beradi. Yana armonlaringiz bormi? Har yili shu savol beriladi. Menimcha har yili baribir yana shu savolga javob berish uchun nimadir topilsa kerak. Yo'q, bu safar armon bor deyman. Shu mana bitta armonim, hayotda ulgurmay qolgan ishlarim bor. San'at dedim, muxlislarim dedim. Yarim asrdan ko'p yashab qo'yibman. Lekin yaqinda mendan intervyu olishganda men aytdim. Sizni cho'qqingiz qat deganda meni cho'qqim mozor dedim. Nima deydi? Odam yashaydi-yu, o'ziga o'zi savol berish kerak. Gapirsa haliga ko'pchilik riyo uchun, boshqa uchun gapirishni boshlaydi. Lekin yarim asrdan uyog'iga o'tganingdan keyin ko'p odamning xayolida o'lim net o'tib turadi deydi-yu. Nima qildim degan savol bo'ladi mutlaqo. Shuning uchun hechdan ko'ra kech bo'lsa ham shu men Turkiyada yashab yurganda o'sha diniy ilmlarni olishni boshladim. Shuni mutlaqo oxirigacha yetkazish niyatim bor. Endi Alloh nasib qilsa, armonim shu Qur'onni yod ola bilish. Endi necha porasini yod olaman bilmadim, bir porasi yod. Uyaga qancha yod ola olaman bilmadim, armonim shu. Shu kalla ishlab tursin. Shuni yod olganimgacha. Mayli, uyaga Xudo poshsho. Rahmat. Otda köygen arman şoğ balma
مزه قلب رقص کردیشتو. اوزی زم یه نمچه مزه قلب رقص کردیشتیس. ها مزه قلدم ها. سال شب دلش کرده گذاه. اوترب کال دیگه. حال دم بیار. شو کوب سوال بیرور ما کوب سوال بیرور. مزه قلب باید نیلی دیگه نزدیکی کنم. مزه سوال بیارم اکنون باولن پولم. سوالم کوب خایس برند بیارم گیا پیش میمند باول پولم اند. که لین یهش شو گیا پمایش می توما جابیلاریش شکالسند. اولر بیار کارشند سوال. مرحمت. اولان بار السلام علیکم یولدزی برگیمون نوسمانوه من شو یغلب ترشمزگه سبب چه بگنیز اچون اولان بار سیزگه کت در رحمت لرم میتمن و سوالم شوندن عبارت که سنت یولده ایال سنتکار اچون فداکارلیک کنچلیک کترولوی نیده رحمت ها منم چه ایال کشیگیم ارکه کشیگیم کترولوی نیده اند بورنه دیدی یه سیم آغزقان یه مسیم آغزقان سنت کردیم هر خلم از بارده اند ایاللر دی ایچی دیم اند فقط ایاللر دیسک ارککلر دیم آسان مستی اند او سنت کار یخش یور کزلرنی یر یقره بیرسیم یخش اشلیت درسه یول نوروال شدونیه چنی افسم او ایرکه کیش سنت کار بود ما آسم ماست نه اول است قیامت جنجال کپنه که مش نگه راش قیان ایال لرم از البته بلکه کپر آدب اولی من چونکی ایال کیش زیوز نست پیدا بولش بلن یلدز لی پیدا بولش بلن این نقصه تیم استن اوزبک ایرکه لرم از هیچم حزم قلال میده مطلق ارتالارنو آلد من اکیب کت کندید ریسترنگ من کی نکیب کت کندید ارتالارنو آلد و حالی که امکان قدر خاطر دن یه رگه ارش که پیدا بود بو بار نرسه من ما یشگم ما ایوال کشنه مطلق بر جای ده من اشلایت پلان دکه بوسه من اول میگم وقت قبل کم خورمات قلش یوق ده همه دمی من لکن کب شنه که من سنت کرده کب قزلارم از بختی بولش که حقی نه ایب سنت کار بگم ما برکیل سنت کار بولاده یا نه بالایی بولی اونه بختی قلش ایرکید قل دیم بارده مثال دلیک اوه تخت نکیل ترب کویب اونه ات کسب کویسا اونه مطلق اوتره دایال کش من میگه آمین من لکه گین اوز لاره کس کس قلب آل ویرش تیاش کرده شده سنت کار ایال لارم از آقا بقیت لش شده اولپات لرده چیاب کرده شده اینه که ارقاست حالی دکه گپم چکار شده برای ایرخو تاجرش کندن که گین بنا کنار سلام جدی کوب بلده بنا من زوری آدم تاشی ویرت کی بو بالارم آنسی بو دیمیده ایاللر یه امکان قدر کتک نکوز قریده من شو این کت سنتکار ایاللر یه
qattiq tegadigan joy shu. Bolasini katta qilib oladi. Bir xil kelsa mana qo'lida bolasi bilan to'yga boradi. Sizlar bilmaysizlar, men ko'rganman-da. O'zim ham bir paytlar qo'limda bolam bilan konkurs yurardim. Qo'lida bolasi bilan yuradi. Oson emas. Hammani ham ota-onasi yetalamaydi-da endi. O'shaning uchun men aytmoqchi bo'lganim, oson emas o'zi ayol kishi bo'lmoq va san'atkor bo'lmoq undan oson emas va ko'p qiyinchilik ko'radi. Ko'p narsaga yostiqqa yig'iladi. Ko'p ayol san'atkorlar bilgisi kelsa, men sizga shuni aytaman. Yostiqqa yig'iladi deganingizga esimga tushdi. Haligi ko'zimizdan yosh chiqishi ham didamiz qotmaganidan, hali qalbimizda hilimlik borligidan darak ekanda, oxirgi marta Yulduz Usmonovani ko'ziga yosh keltirgan nima bo'ldi? Xo'ja ko'rsin qilib kelsa kelmasa 15 hamma joyda ham yig'lavermaysiz endi. Haligi xasta bo'lma qo'shig'ini ijro etganda shu qo'shiqdan oldin bir narsani aytdim-da, aytib turib ko'zimga yosh keldi-da. Bugungi yoshlar juda xom o'ylaydi. Mana yoshlarimiz savol beryapti-ku. Biz o'zbek ayollari xonim-xonim bo'lib yashardi. Men 92-93 yilda Amerika chiqqanda o'zbek juda eski haligi aytardik-ku, bosmachi paytda ketgan o'zbeklardirdik. O'sha o'zbeklarni ko'rardim-da, biz o'zbeklar yo'q edi. Hozir hamma joyda o'zbek bor-da. Men aytmoqchi bo'lganim, o'shanda ayollarimiz erkaklar bilan erlari bilan yelkama-yelka turib ishladi. Qop ko'tardi. Butun uzuylarni yechdi, yaltir-yultir ko'ylaklarni yechdi. O'smalar esdan chiqdi. Men yig'ladim shuni aytayman. Men xasta bo'lma qo'shig'ini ijro etdim-da, keyin yig'ladim. Osonmi? Osonmi hayot kechirdi? Baravar mashhur chekadan o'tsak ko'rardik. O'sha yelkasiga qopni ortib olib ishlagani ketib, bolam birovdan kam bo'lmasin, to'y qili. Mana shunaqa kunlar bo'ldi. Lekin birovga bir narsa desang, atta ishlab kelgan ota-onalar, mayda qolgan o'g'illariga, qizlariga narsa olib berib, xolaga nima kun kechirganini aytmasdan, o'zi uzoqda bo'lib, mayda olib bergan uchun bitta ko'p bolachaqa bilmaydi. O'shaning uchun odamlarga nima, o'zini bilatnoy qiladi. Ama xolangki qarangda, ota-onasi nima kun kechirib, mana bolam birovdan kam bo'lmasin deb qopladi. Shundan keyin men aytdim. Eslasham qiyin-a. Eslayapti, xursinayapti ayollarimiz. Men ko'rib turibman, oson bo'lmadi-da. Ne, ayollarimiz shu bugungi kungacha yetib kelmadi. Ne, ayollarimiz bechora oyoq osti bo'ldi. Ne, ayollarimiz kim idish yuvdi, kim qop ko'tardi, kim bechoralarni qo'lma-qo'l qilib xor qilishdi. Vaholanki hammasini orqasida ko'tarib yurgan bolasi bor edi. Shuning uchun men ayollarimizni qadriga yig'ladim o'sha yerda. Yig'ladim. Ayollarimizni ko'ziga qarab yig'ladim. Bechoralarim nima kun ko'rdik? Nimalar kun ko'rmadik biz? Shuning uchun buni aytmoq oson. Chiqsinda birontasi arava yetalasin. Uyalada arava yetalagani. Lekin shuni ham qildik-da biz. Yana to'g'ri bo'lsa aytinglar. Ko'pchilik ayollar, go'zal ayollarimiz ham yig'ishtirib qo'yib xonimlikni baravar erlar bilan ko'chaga chiqdi. Erlarda ham ko'zini ochirmadik erkaklarda ham. Erkaklarni qulni qayirib ketmasin deb xotinlar baqir chaqir qiladi deb ayollar bo'yniga oldida asosan ko'p. Erkaklarimiz ham ko'zini ochirmadi o'sha paytda. Aybdor qilaman desang erkaklarimiz ham aybdor qila olmaysan. Ko'rdim mana shu kunlarni. Shunda yig'ladim men. Astoydil yig'ladim. Buyuk xizmatlari uchun ordeni sohibasi O'zbekiston va Qoraqalpog'iston xalq artisti Yulduz Usmonova. Rahmat. Va bugun Yulduz Usmonova ilk bora 2020 yil yangi albomidagi ilk qo'shiqlarini faqat Zo'r TV kanalida taqdimot qilyaptilar. Hozirgi damgacha 3 ta yangi qo'shiqni tingladik. Oldinda yana qo'shiqlarimiz bor. Faqat tomoshabinlari savollari bilan bugungi ko'rsatuvni davom ettiryapmiz. Sababiki, keling yaxshi bugun xalq tomoshabin ko'proq muloqot qilsin. Yulduz Ibragimova bilan bizga qaraganda deya. Marhamat, yana savollarimiz bor. Juda ko'p qo'l ko'targanlari ko'ryapmiz. Ulargacha ham mikrofon yetib borsa yaxshi bo'lardi. Assalomu alaykum. Men Sergeli tumanidan, Toshkent shahridan kelganman. Ismim Ravza. Shuki men uyimda 1.5 yashar kichkina bolacham bor. Nabaram. Shungacha aytishadi-ku 7 yoshdan 70 yoshgacha degan joyida sizni hamma sevib qo'shiqlaringizni tinglaymiz. Shu sababki xafa bo'lib turgan joyingizda ham sizni ovozingizni eshitib, she'rlar qo'shiqlaringizni eshitganimizdan keyin juda ham bir boshqacha, hamma narsa esimizdan chiqadi-da. Nima qaysi sabab borki siz hammani ko'nini ola bilasiz?
chiroyli savol. Bu borada tikka turib gapirishga tavsiya qilaman o'zimga ham. Yo'q, siz o'tiravering, men o'zim xalqimni oldida tikka turib shuni hisobotni berib qo'yaydi. Bu chiroyli savol bo'ldi. Xalqimiz ichida xalq bo'lib yurishdan uyalmadim. Men sadda ko'rinishdan, ishchilar oilasidan chiqqanimdan uyalmadim. Bugun mana ularga nima kunlar ko'rdim, uyalganim yo'q. Borlig'imcha shuman. Hattoki Moskvada menga konsertdan oldin men bir o'sha bir intervyuda ham aytdim, meni qattiq botirish uchun baribir bordi endi jurnalistlarda bunaqa. На улице столько узбеков, они даже паспортов не имеют. Вот они вот здесь подметают на улице, они работают. Да. Это моя публика, это мой народ, дадам. Фахарланов. Я капля этого моря, дадам. Чунки бзы халк, сабрли халк, огрлык камады. Майлы дэна бабаганда ям. Башканаса камады. Мехнеттен уэлмады. Мана бүгін... Xudoga shukr, O'rta Osiyoda hamma bizga zo'rib ketdilaringa. Zo'rsizlar-a dedi. Xudoga shukr-de. Faxrlanib qo'yaman. Sabr bilan keldik-de. Endi yo'qchilik yiqitar yigit zo'rini qo'shig'ini yozganimda 3-4 ta buyuk-buyuk san'atkor bir aytib berdim-a, eslodingiz. Buyuk-buyuk san'atkorlarimiz emas, uyalaman bunaqa qo'shiqda aytgani dedi. Yo'qchilikni aytgani uyaldi. Lekin Ruslan Sharipov o'sha paytda aytgan, haligacha shu qo'shiq o'shani boqadi. U yigitlarning nomini aytilish kerak edi. Men yozganman shu qo'shiqni. So'zini Bobur Bobomurod yozgan, musiqasi meniki. Yo'qchilik yiqitar yigit zo'rini. Bu xalqni dardini aytishga nima deydi? Uyalmaslik kerak. Mana shu bizni xalqqa yaqinlashtiradi. Sen xalqni tanimasang, nimani aytasan? Sen xalqni dardini tanimasang, nima deb iddao qilasan mayqa turib olib? Shunisi ham bor-da. Shuning uchun men haligi savolingiz uchun, go'zal savolingiz uchun minnatdorchilik bildirmoqchiman. Xudoga shukr, shu bugungi kungacha xalq bilan yonma-yon keldim, dardi bilan dard bo'lib keldim. Imkon qadar sizlar nima yashasalaring shuni yashashga harakat qildim. Mani ham Marg'ilonda bir arava qarindoshim bor. Men bilaman qanaqa qiyin xalqqa oson emasligini. Shuning uchun eski yulduzdan ham uyalmadim, bugungi yulduzdan ham uyalmayman. Ashetdan shaqqacha keldim. Xatolarim bilan, urushqoqlig'im bilan, tilim bilan, kaltaklarim bilan deydi-yu, hayotni kaltagi ham ozmuncha bo'lmadi, yetib keldim. Lekin pushmon emasman. Balkim shuning uchun haligacha qo'shiqlarimda aranjirovkasi eski bo'lsa ham endi 20 yil, 30 yil yozilgan qo'shiqlarni yoshlar yangidek eshityapti. Xalqdagi dard o'zgarmaydi, xalqdagi dard o'sha dard. Eski tos, eski tog'ara. O'shaning uchun men aytmoqchi bo'lganim, o'sha xalqni dardidan uyalmasa hech qachon yutqizmaydi. Endi bunaqa nima deydi? Mirxligilar mondaqa qilib yurib, qattiq deyib qo'yadi muxlisga. Bilmay qilsa ne ajab deydi-yu. Lekin bilib qiladigani ham ko'p, salom bermaydi. Lekin 3 yildan keyin chalpa ko'rsa it hidlamaydi uni. Lekin o'sha topda dilingizni og'ritib ulgurtiradi-da. Bor shunaqa san'atkorlarimiz ham yo'q demayman. Lekin ular o'sha ustoz ko'rmagandan, maktab ko'rmagandan bo'ladi. Agar ustoz ko'rsa, maktab ko'rsa, xalqchilligi bo'lsa, xalqchilligi bo'lish kerak san'atkorda. Rahmat savolingiz uchun. Rahmat. Rahmat. Yulduzxon qizim. O'dada. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum qizim. Men Farg'ona viloyati Quva tumanidanman. Assalomu alaykum, xush kelibsiz dada. Yoshim 82 yoshda. Men niyat qilgandim, Xudo xolasa Yulduzxon bilan uchrashaman dedim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimiz qizim. O'zimni dadamni ko'rdim. Bo'ldim, rahmat qizim, rahmat. Rahmat qizim. Rahmat. Rahmat, rahmat qizim. Rahmat qizim, rahmat, rahmat, rahmat. Ko'rishdik, rahmat. Men kecha Quvada turib shu Yulduzxonni bir yuzini ko'rish yoki bo'lmasa bir konsertga kirishdim, maqsad qildim, Allohni tilimga solib bugun soat 12:30 yetib kelsam mana shu yerda Yulduzxon konserti bo'ladi dedilar. Eng o'zingiz mana shu yerda o'tirib gapirgan gaplaringiz hamma Alloh tomonidan ekan. Niyat to'g'ri bo'lsa hammasi to'g'ri bo'ladi, to'g'ri bo'lar ekan. Men sizga mana shu yerda turib bugun 12 kun bo'ldi. Kabatullohga borib Allohni ziyoratini qilib keldim. Men 3 martam bordim. Allohga shukr, 3 martam bordim.
Shuning uchun men sizga bitta duo qilaman, chiroyli qilib. Duo qiling. Yaratgan Parvardigorim, shunday inson qilib yaratibsan bizlarni. Shu insonlikda yurishligimizni Alloh nasib etgin. Men barcha O'zbekiston xalqiga uzoq umrlar, tinchlik, omonlik, xotirjamlik, chiroyli yashashligini nasib etishini so'rayman. Xudoyo xudovonda Parvardiga egam, buni buyog'i ham Yulduzxon qizimi umrlari uzun bo'lsin, rizqlari ulug' bo'lsin. Tillari shirin bo'lsin, nima tilagi bo'lsa Alloh bersin. Bergani rost bo'lsin, hamisha xalqning xizmatida yurishlikni nasib etsin. Alloh o'zi qo'llasin, yomon ko'zdan saqlasin. Hamisha sog' bo'ling, salomat bo'ling, oila a'zolaringiz bilan tinch bo'ling. Xudoyo xudovonda bundan ham o'rigiz balat bo'lsin, rizqingiz undan ham ulug' bo'lsin. Marg'ilondan Quvadan sizga salomlar bo'lsin. Assalomu alaykum. Amin Allohu akbar. Rahmat, salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Rahmat. Salomat bo'ling. Allah yetkizdi sizni. Rahmat, rahmat, rahmat. Kecha kechqurun niyat qildim. Xafa bo'lib, ruhan tushdimda, dadam bo'lganda duo qiladi, duosi ijobati dedirdim. Alloh shuni ham yetkizdi. Xudoga shukr dedi. Boringizga shukr. Qadamlaringizga hasanot. Yangi albom taqdimoti bilan yangi qo'shiqlar, yangi albomdan ilk qo'shiqlar faqat Zora TV kanalida. Tabriklarimizni qabul qilasiz. Yana
tushaman. Men tushaman oldingizga. Chiroyli olqishlar bilan. Станислав. Спасибо вам большое. Спасибо. Святослав, спасибо вам огромное за цветы. Я бы сама к вам подошла бы. Спасибо вам огромное. Marhamat, gullarni qabul qilamiz. Olqishlarda davom etib turamiz. Спасибо огромное. Рахмат сізге. Авалымбар, ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, устаз. Мен есімні танып мәнке, Өзбекстан халық артисті Юлдыз Усманованың қошырларына ештіп, ижыра қылып, кәтті болдым. Хазір 32 яшта мен, мен бүгін 100-100 көрш мәнге насып қылды. Judayam katta hayajondaman ustoz. Ilohim baxtimizga sog' bo'ling. O'tgan yili agar internetda kuzatgan bo'lsangiz, Yulduzingni asra degan qo'shiq yozgandim. To'g'risi barcha shogirdlaringiz nomidan nima deydi? Sizni qo'shiqlaringizni ijro qilib, non topib ro'zg'or tebratayotgan shogirdlaringiz nomidan mana shu qo'shiqni 4 ta qator ijro qilib bersam. Qo'shiqlaring kuylab non topib. G'iybat bo'lsa Yürmegin sati Didarge yüreğin akib Ustazini vardı esre Tanucanı sağdı esre Yıldızini vardı esre Parlayıp durgen çağdı esre Zabona yana shu borada shabadab qo'shig'ini keladi qo'shig'ini Nilufar tojikchasini ijro etgan. Xalqi o'zi qani, men o'zbekcha aytdim, u tojikcha aytdi. Kim qanday ijro etdi, ayirib olasizlar dedi-yu. Voy. Nilufar xudo xolasa yaxshi dedilar. Demak, bu yog'i yaxshi bo'ladi. Rahmat sizga ham tashrif uchun. Go'zal, go'zal, yaxshi. Chiroyli olqishlar bilan kuzatib qo'yamiz Nilufar xon. Tashakkurlar. Sher, sher qolib ketdi, o'qib olsin. Men orzu qilib sher yozdim. Chunki bugun orzum ushaldi. Men shu yilni boshda yanvar oyida yozganman. Shu Yulduz opani hurmatli zot uchun. Keling, sizga atalgan sherni o'qimoqchiman. Yulduz. Dunyolarni yoritgan yulduz, yulduzsan sen. Ko'z yoshlarini aritgan yulduz, yulduzsan sen. Barchaning sevgan toti, Allohning sevgan zoti. Munosib yulduz oti, chindan ham yulduzsan sen. Qo'shig'ing jon deb tinglar, yoqtirar barcha ellar, kuylar xushbo'y taralar,
Çindan ham yulduzsan sen, yulduzsan. Avazın misal mumtaz, onge hem ahang hem raz. Cüda yakımlı avaz, tenha bir yulduzsan sen. Umarini lal kılgen, berkeni şeyda kılgen, analar ismin koygen, yegane bir yulduzsan. Allah'a minber şükür, şükürünü yetkizgenige. Avazınız bundan hem yengreversin, avazınızge avazdı Allah bereversin. Yurtumuzu şad kılıp, daim hanadanınız abad buluşun Allah'tan sorayım ben. Sağ olunuzlar. Biz dem şerlerine yetiş, sizlerge imkan bulsa, rahmet eterdim. Rahmet, selamet bulin, rahmet. Sağ olun, rahmet. Yulduz opa, bugünkü albüm taqdimoti juda ham ajoyib kutilmagan hodisalarga boy bo'lyapti. Mana chiroyli qizimiz bilan duet kuylandi. Kichkina bo'lsa ham duet emas, yana ham aniqroq ularni sizga baxshidalarini eshitdingiz. Nilufarxondan yangi qo'shiq taqdimotini eshitdik. Kutilmagan tasodiflarga boy bo'lyapti, lekin kutilgan bitta qo'shiq bor. Menga juda ham ma'qul bo'ldi ana shu qo'shiq. Juda ham bir boshqacha dardmi, xursiniq bilan eshitdim. Orol Qoraqalpog'im degan qo'shig'ingiz o'sha Orol, Nukus, Qoraqalpog'iston ko'z oldimdan o'tib boshqacha bir taassurot, tasavvurlar bilan eshitdim. Iltimos qilsak, o'sha qo'shiqni ham ijro qilib berasizmi? Shu, ha, mayli. Qoraqalpog'iston. Sizlar aytishingiz mumkin, nimaga Qoraqalpog'iston deb? Hatto umuman yashash oson emas. Umuman yashash oson emas. Lekin O'zbekiston xalqini bag'rini ichidagi, choponini ichidagi bir xalqdi. Bu biz bir el, bir xalq biz. Biz shu Orol uchun, biz Qoraqalpoq xalqi uchun javob beramiz. Ham Allohning oldida, ham xalqlarning oldida. Chunki, ya'ni biz bir parchamiz. Va Qoraqalpog'istonning xalqiga qo'shiq aytish kerak ekansa, hamma Qoraqalpoqcha aytadi-da. Lekin men Qoraqalpoqqa bordim. Men o'zimni o'zbek tilimdan, o'zbek xalqidan qilib ijro etdim. Bizni tilimizdan, bizni qalbimizdan, bizdan eshitsin qo'shiqni degan maqsadda. Agar xo'p desalar, shuni ijro etamiz. Bir o'sha yerga xayolan borib kelasizlar. Orolni yarmisi qurgan o'sha yerda kemalar mozori ham bor. Xalq betini sho'r bosib, o'sha yerda baliq tutib yeydi, o'sha orolga yaqinlari. Buyoqda shahari bor, lekin chetlarida hali o'tovlarda yashayotgan xalqimiz ham bor. Shu Qoraqalpoq qo'shig'ini ijro etamiz, marhamat. Qoraqalpog'iston seni majnun bo'lib suyarmiz Har dam sening jamolingga maftun bo'lib suyarmiz O'zbek bilan Qoraqalpoq eti turnoq tuvusqan kabi tarqab emas butun bo'lib suyarmiz Qoraqalpog'iston cho'ldagi bog' bo'lsan borligingdan o'rgilay ko'ksa osmon Qoraqalpog'iston dillardagi doston asrlardan oshgan bir ilsan Yıldızların
Tashakkur. Yulzapa, bugungi ko'rsatuvimizga ajratilgan vaqt asta-sekin poyonlayapti. Tomoshabinlarimizda juda ham ko'p savollar qoldi. Va biz juda ham xursandmiz, aynan Zo'r TV kanalida 2020-yil albomining ilk qo'shiqlari bizning tomoshabinlarga taqdim etilgandan. Va niyatimiz, tilagimiz, duoyimiz shuki, ilohim xayrli, barakali va fayzli bo'lsin. Tashakkurlar. Inshaalloh. Ilohim kulgu tabassum hech qachon yuzlaringdan armasin. Bolalaring toparmon bo'lsin, tutarmon bo'lsin. Sizlarga ona jonim, dada jonim deb uyga ko'tarib keladigan yaxshi farzandlar bo'lishdi. Yangi yilda hammaning duosini eslab qo'yasizlar. Ana endi hozir hammani davraga taklif qilamiz. Siz bilan loyihasi esa buguncha o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Va bugun siz buyuk xizmatlari ordeni sohibasi, O'zbekiston va Qoraqalpog'iston xalq artisti Yulduz Usmonovaning yangi albom taqdimotidan bahramand bo'ldingiz. Yana ko'rishguncha azizlar, omon bo'ling. Kelmading birgina, o'zing kelmading. Shubhalar ko'nglimni yaqar bo'ldilar. Ba'zida azorli chaqar bo'ldilar. Tomir-tomirimda oqar bo'ldilar. Kelmading birgina, o'zing kelmading. Keladi yor, keladi yor demagin. Suyadi yor, suyadi.
yarım küngel sensiz tolmasan etay yürekke büyürüp bölmesen etay başkinem ne olur haylar gək etay kilmedin bir yine uzun kilmedin küngelimge bir türlü hayaller geldi armolları uzun savallar geldi alım sura yanı hilaller geldi kilmedin bir yine uzun kilmedin Yar yar ne diyor?